Sal teparoq, yaxshi best xohlaganlar uchun boshlang'ich 500 dollar bilan mana shu 2015 yilda ishlab chiqargan Matiz Bestimiz halol narsa savdoga berilyapti, akalar. Kanalda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin, akalar. Ketdik. Tepa past led faralar, faqat Toshkent shahar, Toshkent viloyatiga beraman deyaptilar, akalar. Balon holatlari ham juda ham yaxshi. Salon qismiga kiradigan bo'lsak, akalar, super konditsioner, akalar, salonimiz. Обшивка lari yaxshi holatda. Чехол lari yaxshi holatda, o'zini родной чехол lari. Eshitib, arenda davomida bemalol taqib olsangiz bo'ladi. Полик lari yaxshi holatda, o'zini mana bunaqa rollari 233 ming пробег da ekan. Akalar, mashinamiz mexanika konditsionerlarigacha bor, akalar. Xudo xohlasa, konditsionerlari ham zo'r ishlayaptilar, akalar. Xo'p. Orqalarini ko'rsatamiz, akalar. Orqalari ham yaxshi holatda. Eng главный si metan gazlarigacha bor, xudo xohlasa. Nima deysiz? Xullas, kelib ko'ring, inshaalloh yoqsa, baraka qilsangiz bo'ladi. Boshiga 500 dollar berasiz, oylik to'lov keladigan bo'lsa, egalariga telefon qilib batafsil ma'lumot olsangiz bo'ladi, akalar. Bitta tumankasi mana shu sinib ketgan ekan, akalar. Ko'rsatmading deb o'tib ketmanglar. Xo'p. Xullas, tegalar nomerlarni qoldirdik. Aloqaga chiqinglar. Mana shunaqa yaxshi best qidirgan o'rtog'ingizga bu videoni jo'natib qo'yish esdan chiqmasin, akalar. Joninglar sog' bo'lsin, o'zinglar ehtiyot qilasizlar.